Washingtondan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Bugungi dasturimizda Filadelfiyada o'zbeklar ko'p. Vatandoshlarni yig'ish uchun osh damlash kifoya. O'zbekistonlik rejissyor raqs kino ustalari bilan hamkorlikda allomalar haqida hujjatli filmlar ishlaydi. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Washingtondan Nabahor Imamova. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti, tashqi siyosat va global mavzular haqidagi dasturimiz huzuringizda. Pensilvaniya shtatining Filadelfiya shahri va uning atrofida o'zbekistonliklarning bir nechta jamiyatlari vujudga kelgan. Maqsad O'zbekistondan kelgan vatandoshlarga yordam berish, yangi jamiyatda oyoqqa turishiga ko'maklashish. Bu vazifalarni uddalash tabiiyki oson emas. Zero hayoti shiddatli, har kim o'z taqdirini o'zi belgilashi kerak deb yashaydigan Amerikada vatandoshlarning bir yoqadan bosh chiqarishi, ularni bir joyga to'plash katta ish. Buning uchun avvalo umumiy maqsadlar va g'oyalar zarur. Ba'zida esa katta qozonda osh damlashning o'zi ham kifoya. Muxbirimiz Solih Yahyoyev Filadelfiyadan hikoya qiladi. Halol go'sht, somsa va sariq sabzi. Peshtaxtada ular ko'rindimi? Demak, bu atrofga ham o'zbekistonliklar ko'chib kelishgan. Zero o'zbekistonlik oila yo'qki, osh pishirmasa. So'nggi 10-15 yil davomida Nyu-Yorkdan so'ng o'zbekistonlik vatandoshlarning ko'p sonli jamiyati aynan Filadelfiyada shakllangan. Shulardan biri yurtdosh jamiyati. Hozirgi paytda yurtdoshlarimiz ancha ko'paygan bu Filadelfiya shahrida. Bunga muhtojlik bo'lgani uchun yurtdoshlarimizni yangi kelgan yurtdoshlarimizga adaptatsiya bo'lishlari uchun, ularga qo'ldan kelgancha yordam qilish uchun shu jamiyatni tuzishga qaror qildik. Hozirgi paytda qo'limizdan kelgancha, demak, yurtdoshlarimizga yordam beramiz. Ya'ni birinchi kelganlar shu hujjatlarini qayta topshirish kerak, nima qilish kerak, shu sohada savollar berishadi, unga javob beramiz. Ish masalasida, uy joy masalasida qo'ldan kelgancha mana yordam berishga harakat qilyapmiz. Filadelfiya xususan yuk mashinasi haydovchi vatandoshlarni o'ziga jalb qiladi. Shaharda uy-joy arzon, kelib ketish ham qulay. Daler Hamidovga u Samarqandni eslatadi. Amerika Qo'shma Shtatlarining Pensilvaniya shtati Filadelfiya shahri eng tarixiy shaharlardan biri bo'lib, men bu shaharda 10 yildan buyon istiqomat qilaman. Sababi Filadelfiya ham o'zimizning O'zbekistonimizning Samarqand shahriga o'xshash bir xil tarixga ega. Bu shahar ham bir paytlar Amerika Qo'shma Shtatlarining poytaxti bo'lgan Samarqandday. Amerika Qo'shma Shtatlarining konstitutsiyasi shu shaharda istiqomat qilingan. Sayyohlik shahri. O'tgan yili 36 million sayyohlar tashrif buyurgan bu shaharga. Qolaversa Filadelfiya shahri bizning Samarqand shahriday 39-chi kenglikda joylashgan bo'lib, bir xil ob-havomiz. Asosan bizning shahrimizda O'zbekistondagi vatandoshlarimiz bu ziyoli odamlar, o'qimishli, ma'lumotli, savodli odamlar yig'ilgan. O'zbekistonliklar yuritadigan bizneslar xilma-xil. Ovqatlanish shoxobchalari, pitsaxonalar, Samarkand, O'zbekiston, Sozani Palace, Vostok, Alibaba kabi restoranlar shular jumlasidan. Sartaroshxonalar, bolalar bog'chasi, 10tadan 100tagacha yuk mashinalari bor katta-katta transport kompaniyalarini ham o'zbekistonliklar yuritadi. Filadelfiyadagi vatandoshlar O'zbekistonning turli burchaklaridan o'zbek zabon, tojik zabon va albatta rusiy zabonlari ham bor, deydi suhbatdoshimiz. Juda ko'plab millat va elatlarga ega bo'lgan vatandoshlarimiz hamma vakillari Filadelfiyada istiqomat qilishadi. Jami bizning hisob-kitobga qaraganda O'zbekistondan Pensilvaniya shtatimizda 15 mingga yaqin vatandoshlarimiz istiqomat qiladi. Haftasiga 2 soat FM to'lqinida efirga chiqadigan Sarbon radio dasturi Katta Filadelfiya O'zbekistonliklari hamjamiyati rahbari Bahodir Qudratovning loyihasidir. Maqsadi vatandoshlari o'z ovoziga ega bo'lsin. Qilayotgan ishimiz biz
bizlar shu yerda bor, bizlar yo'qolib ketganimiz yo'q, biz tilimizni, dinimizni, e'tiqodimizni, madaniyatimizni targ'ib qilyapmiz. Bahodir Qudratov ijtimoiy tarmoqda shuningdek Amerikaston sahifasini yuritadi. Mundarija vatandoshlar va AQShdagi hayot tartibi. Hamjamiyat 2005-yilda faoliyat boshlagan. Bugunga kelib bosh maqsadiga erishgan vatandoshlarni bir joyga to'plagan. Qudratov deydiki, bunga qozon osib osh damlash va konsertlar o'tkazibgina erishilyapti. Bu yerdagi o'zbekistonliklarni bir joyga yig'a oladigan oshxo'rlikdan da yaxshiroq loyiha topilmagach, tashkilot 2018-yilning yozida osh sayliga asos solgan. 600 kishidan ortiq vatandoshni uchrashtirgan Filip Lofmanya festivali. Oshxo'rlar festivali yaxshi, ammo jamiyat o'smoqchi. Buning imkoni borligini esa boshqa tadbir isbotladi. O'zbekiston konsulligi bilan 2018-yil yakunida o'tkazilgan Meteo diplomat uchrashuvi vatandoshlarni jiddiy masalalar ham qiziqtirishini ko'rsatdi. Bularni tug'ilgan nimaga Qrim bo'yicha, Krimiya bo'yicha, Ukraina bo'yicha O'zbekiston Rossiya nomiga o'tib ketdi oxirgi 2 yil ichida. Bu masalan mustaqilligi ta'sir solmaydimi kelajakda? Masalasi Qrim masalasi bo'yicha Qrim masalasi menimcha chuqurroq gaplashish kerak. Biz endi konsullik xodimlar bo'lganligimiz uchun bu narsani chuqur sizga javob bera olmaymiz. Bu aniq endi bu yerda siyosatchilarimiz ishtirok etishmayapti. Diplomatlar bilan uchrashuv vatandoshlarga o'z dardlarini va dildagi gaplarini to'kib sochishga imkon berdi. Qolgan kunlar ular ish va turmush tashvishlaridan ortishmaydi. Har zamonda to'y va ma'rakalarda vatandoshlar ochgan taomxonalarda yig'ilib turadilar xolos. Bunday joylar esa bu tomonlarda bisyor. Yaqinda Registan nomli yangi restoran ochildi. Demak, oshxo'rlik u o'yin kulgiga asoslangan loyihalar davom etadi. Ha, demak, Navro'z kirib keladi. Solih Xiyoyev, Filadelfiya shahridan Amerika ovozi uchun. Bugungi O'zbekistonda kino ustalarining vazifasi nima? Rejissyor Jahongir Ahmedov o'tgan yilgi Islom Xo'ja badiiy publitsistik filmidan keyin amerikalik hamkorlari bilan Buyuk ipak yo'li allomalari haqida turkum hujjatli kartinalar ishlamoqchi. Kinoijodkorlar davlat, millat va madaniyat targ'ibotchisimi? Islohotlar haqida bong urilayotgan mamlakatda ijodiy erkinlik hozir qay darajada? O'zbekiston kino sanoatida sifat me'yorlari bormi? Ularni kim va qanday omillar belgilashi kerak? Shu kunlarda Qo'shma Shtatlarga safar qilib, bu yerdagi hamkasblari bilan yangi loyihalar ustida bosh qotirayotgan ijodkor bilan suhbatlashdik. O'zingni namoyon qil degan bir katta shiorni ostida men har doim o'zingda nima bor o'zi degan savolni ko'raman-da. Odam o'zini namoyon qilish uchun o'zida nimadir bo'lishi kerak. Men o'ylayman, kino ijodkorlarda ham o'sha biz ijodkorlar bagaj deymiz. O'sha o'rganib yurgan, qiziqib yurgan, o'zi yonib yurgan, izlanib, yozib, yig'ib, kuzatib yurgan mavzulari talaygina. Mana endi amerikalik hamkorlaringizga qaytadigan bo'lsak, Filadelfiyada mana taqdim etilgan loyiha, umuman hozirgi harakatlaringiz haqida ham ozgina to'xtalsak, hamkorlikda olinadigan deylik turkum materiallarni 20% ni O'zbekiston tomoni moliyalashtiradi deb eshitdik, qolgan 80% ni Amerika tomoni. Va bu nohukumat kompaniya, to'g'rimi? Tijoriy kompaniya. Nima uchun ular shuncha sarmoya qilmoqchi sizning nazaringizda? Nimasi bilan tortyapti O'zbekiston ularni? Bu tijorat bilan shug'ullanadigan kompaniya emas, bu fond. Ularni jalb qilayotgan tomoni o'sha, bilasizmi, men bularni ishlab chiqargan filmlarini avval tomosha qildim. Bir jihati meni e'tiborimni tortdi. O'sha ustavida ham yozilgan ularni va suratga olayotgan filmlarida ham shunga qat'iy amal qilyapti. Qanday shaxs bo'lmasin, qanday bir jarayon bo'lmasin, bular murojaat qilganda o'sha inson sivilizatsiyasiga qo'shilgan hissa va qo'shilayotgan hissa degan savolni o'rtaga qo'yadi. Va filmni moliyalashtirish uchun o'sha investorlarni, umuman homiylarni jalb qilishda ham ana shu jihatni markazga qo'yadi. Albatta, bu yerda turli xil dinlarni, turli xil millatlarni o'zaro manfaatlari kesishadigan joylari bo'lishi tabiiy.
Lekin ana shu kesishuvlardan qandaydir bir unumli foydalanadi va bugungi kun uchun jarangdor so'zni topa oladi. Ya'ni mana Ibn Sino haqida film qilmoqchi. Shu turkum hujjatli filmlardan biri Ibn Sino haqida. Bilasizmi, Ibn Sinoni o'sha insoniyat sivilizatsiyasiga, umuman insoniyat bir rivojlanish bosqichlariga qo'shgan hissasi degan so'z menimcha kamlik qiladi. Bu qandaydir hissa emas. Hissa, bilasizmi, mana shunday katta narsani bir bo'lagi deya, mana bu seni hissang degan deymiz. Hissa kamda, ana shu bo'lakni o'zi Ibn Sinonikida, ma'lum bir jarayon degan. Ya'ni asoschi o'zi aslida. Asoschi. Mana bu odam haqida film ishlab chiqarish albatta ular uchun jozibali. Ularni o'ziga tortadi. Chunki bu mavzu umumbashariy. O'sha bu mavzu haqida film yaratilishini xohlaydigan doiralar, investorlarni ham jalb qiluvchi o'sha jozibasi bor deganim ana shunda. Menimcha Danielni va Yupa fondini bizni allomalarga qiziqishini sababi shunda. Biz ularni bizni allomalarimiz deb hisoblayapmiz. Lekin bilasizmi, ularni munosabati menga qiziq tuyuldi deganim dunyo ularni dunyoni allomalari deb qabul qilib bo'lganiga bir necha asrlar bo'ldi. Biz ana shu o'zimga olayotgan jihati shunda. Ya'ni o'zbeklar haqida bilmasligi mumkin, lekin Ibn Sino haqida bilishadi. Ibn Sino haqida biladi. Ana shu me'yorni biz agar qabul qilib olsak, mana men o'lgansam Ibn Sino faqat bizniki emas. Bu butun dunyoniki degan me'yordan kelib chiqsam, men vatanimni ulug'lagan bo'laman. Qanday qilib? Mana shungacha teskari fikrladik-da, Ibn Sino bizniki. Gollivud Ibn Sino haqida film qilmasin. Bu bizniki. Ular ham olmasin. Vaholanki Ibn Sinoni boshqa xalqlar ham o'ziniki deb biladi. Ana, agar dunyo o'ziniki deb bilsa, biz ham uni dunyoniki deb bilsak, buni tagida bilasizmi qanday gap ketyapti? Biz dunyoga olim berdik degan gap ketyapti. Bizning olimimiz barcha uchun olim darajasiga chiqa olgan, biz shunday millatmiz degan fikr jaranglab turibdi. Hamisha ham fikrlar, g'oyalar juda bo'rtib, juda yaltiroq jaranglashi shart emas. Tushunib olish kerak ularni. Bu albatta jaranglaydi. Agar misol uchun Imom Buxoriyni butun musulmon olami qadrlaydi. O'ziniki deb biladi. Qarangda, bu menga bir qanaqadir faxr beradiki, demak, bizdan butun dunyo o'ziniki deb hisoblaydigan insonlar, shaxslar chiqqan. Demak, biz ham shunga intilishimiz kerakki, shunaqa filmlar suratga olishimiz kerak, shunaqa she'rlar yozishimiz kerak, shunaqa qo'shiqlar kuylashimiz kerakki, butun dunyo u filmlarni, u qo'shiqlarni, u she'rlarni o'ziniki deb hisoblasin. Bilasizmi? Bir juda ta'sirli fikr o'qigan edim. Ajdodlari buyuk ekanligidan faxrlanib va o'zi hech narsa qilmayotgan millatni ajdodlari tirikdir, o'zi o'likdir degan bir fikr o'qigan edim. Menga motivatsiya berayotgan, meni joyimdan qo'zg'atayotgan, 12 soat uchib kelishga va mana shu yerda bir hamma narsadan kechib yurishga undayotgan kuch nimada? Bilasizmi, aynan bizning olimlarimizni dunyo o'ziniki hisoblaganida. Meni kuchlantirayotgan narsa ijodkor sifatida men ham o'zimni faoliyatimda agar bitta film suratga ololsam, bitta film. Ana shu filmni dunyo o'zini filmi sifatida qabul qilsa, o'shanda men Ibn Sinodan faxrlanishga haqqim bo'ladi. O'shanda Buxoriydan faxrlanishga haqqim bo'ladi. Termiziydan, Xorazmiydan, Beruniydan faxrlanishga haqqim bo'ladi. Faxrlanishni o'zi natija emas. Davom ettirish bu natija. Shuning uchun ham YPF bildirayotgan takliflarga jon deb yurayapman. Men ulardan o'rgangan jihatim mana shu jihat.
shunga intilishim kerak degan jihat va albatta yashirib o'tirmayman. Nega aynan ular bilan hamkorlik qilishga shoshayapsiz jihatdan? Albatta, ularni auditoriyasi katta. Bu zo'r imkoniyat. Zo'r imkoniyat. Ular bir necha marta Emmy mukofotlarini yutishgan. Demak, ularda nufuzli bir doiralarni e'tibori bor. Nufuzli doiralarni e'tibori bor. Ertaga biz nafaqat hamkorlikda ishlab chiqargan filmlarimizni, balki boshqa filmlarimizni ham ularni yordamida katta doiralarda, katta maydonlarda taqdim qilishimiz mumkin. Aslida intilayotganimiz ham shu emasmi? Rasman ba'zanchi dunyoga chiqishimiz kerak. Dunyoga chiqishimiz kerak deb hovlimizdan ham chiqmayotgandek tuyulaman. To'g'ri, to'g'ri. To'g'rimi? Dunyoga chiqishimiz kerak. Faqat o'zimiz eshitayotgan bo'lamiz. Dunyoga chiqishimiz kerak. Ko'chaga chiqaylik. Ko'chadan bekatga boraylik. Avtobusga o'tirib aeroportga, aeroportdan. Jahongir Ahmedov bilan muloqotimiz to'liq holda saytimiz va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda. Bu ko'rsatuvimiz esa davom etadi. Demokratlarning asosiy maqsadi nima? Maxsus immigratsion vizalar. Qoramol kimoshdi savdosi boshqaruvchisi bilan muloqot. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi telekanalini tomosha qilyapsiz. Donald Trump irqchi, yolg'onchi va firibgar. 10 yildan oshiq Trampning advokati bo'lgan Michael Cohen Kongress huzurida prezidentni shunday so'zlar bilan tasvirladi. Uning da'vo qilishicha, Trump tadbirkor sifatida ham, Oq uyga saylanganidan keyin ham turli jinoyatlarga qo'l urgan. Prezidentning partiyadoshlari tabiiyki uni jon jahdi bilan himoya qilmoqda. Bir qancha tekshiruvlar avjida, ular bilan yuzlashayotgan Trampning o'zi ham sobiq advokatini qoralab chiqqan. I regret the day I said yes to Mr. Trump. Michael Cohen 10 yildan oshiq Trampning advokati va maslahatchisi bo'lgan, ko'p narsani ko'rgan. He is a racist. Trump irqchi, firibgar va qallob. And he is a cheat. Prezidentlikka nomzodlik paytida u Demokratik partiyadan o'g'irlangan elektron xatlar ommaga fosh etilishini oldindan bilgan, dedi Cohen. Trampning saylov kampaniyasi Hillary Clintondan ustun kelish uchun nimalar qilganini ochiq aytayapman, deydi sobiq advokat. Michael Cohen jumladan oldingi chiqishida Kongressga yolg'on gapirgani uchun 3 yillik qamoq jazosiga mahkum etilgan. He would look me in the eye and tell me there's no Russian business. Trump ko'zimga qarab, Rossiyada biznesim yo'q, der edi. Amerika xalqini ham shunday gaplar bilan aldagan. Uning yolg'onlarini takrorlashdan boshqa ilojim yo'q edi, deydi Cohen. Trump kampaniyasi Rossiya bilan til biriktirganidan xabarim yo'q, deydi u. Ammo Cohen Trump boshqa bir mojaroni bosti-bosti qilishga harakat qilganini aytib berdi. I am providing a copy of a $35,000 check. Trump menga yozib bergan 35 ming dollarlik chek nusxasini o'zim bilan olib keldim. 2017-yilning avgustida prezidentlik paytida u chek ustiga qo'l qo'ygan, deydi u. Cohenga ko'ra, Trump porno aktrisa Stormy Daniels bilan shahvoniy aloqada bo'lganini yashirish uchun unga katta pul bergan. Michael Cohen buni isbotlovchi hujjatlarni qonunchilarga taqdim etdi. He had no desire or intention. Uning asl maqsadi prezident bo'lish emas, o'zini reklama qilib, boyligini oshirish edi xolos, deydi advokat. Respublikachilarga ko'ra, Cohen qamoqqa ketayotgan jinoyatchi, unga ishonib bo'lmaydi. Maqsad haqiqatni yuzaga chiqarish bo'lsa, demokratlar halol odamni chaqirgan bo'lardi, deydi Mark Green. Cohenning prezidentga qarshi xusumati bor, deydi respublikachilar. Demokratlarga ko'ra esa Trampning qora ishlari fosh bo'lyapti. U o'zini qutqarish uchun hech narsadan tap tortmasligi ayonlashib bormoqda. Kerak bo'lsa adolat yo'liga to'siqlar qo'yishga, qonunlarni buzishga tayyor, deydi Kongress a'zosi Jack Speer. Ammo prezidentni ishdan olish uchun shuning o'zi yetarlimi?
I think it's clear that there were statutory crimes committed. Jiddiy jinoyatlar sodir etilganini bilamiz. Lekin bular respublikamiz va demokratiyamizga qarshi jinoyatlarmi? Buni xalq sifatida muhokama qilishimiz kerak deydi Kongress a'zosi Jeremy Raskin. Maxsus prokuror Robert Mueller Trump kampaniyasi va Rossiya o'rtasidagi aloqalarni tekshirmoqda. Yaqin orada xulosalarini bilib olamiz. Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun. AQSh hukumatiga ishlagan iroqlik va afg'onistonlik tarjimonlar va boshqa turdagi mutaxassislarga Amerikaga kelish uchun maxsus immigrant vizalari joriy etilgan. Bunday odamlar Amerika bilan hamkorlik qilgani uchun odatda nishonga olinadi va bosim ostida yashaydi. Maxsus viza ular uchun o'ziga yarasha himoya. Biroq Qo'shma Shtatlar Afg'onistondan qo'shinlarini olib chiqishni ko'zlar ekan, joriy yil uchun maxsus immigrant vizalari hali belgilanmagan. Qo'shma Shtatlar Taliban harakati bilan tinchlik rejasi xususida muzokara qilar ekan, maxsus immigrant vizalarini kutayotgan 19 ming afg'on tashvishga tushgan. Bu viza dasturi 10 yil oldin joriy etilgan. Toliblar amerikaliklarni o'ldirish uchun AQShga bora olmaydi, ammo Amerika harbiylari bilan ishlagan tarjimonlarni osonlikcha nishonga oladi. Iroqlik va afg'on tarjimonlari AQSh maxsus vizasini olish uchun uzoq kutishga majbur. Amerika qo'shinlarini Afg'onistondan chiqarsa, vizaga ariza topshirib qo'yganlar va topshirmoqchi bo'lganlarning ahvoli og'irlashadi. 2014-yildan beri 14,5 ming arizachi maxsus muhojirlik vizasini oldi. Shulardan 3,5 mingtasi o'tgan yili. Trump ma'muriyati 2019-yil byudjetida Kongress 4 ming maxsus viza uchun so'ralgan mablag'ni tasdiqlamaganidan norozi. Trump ma'muriyati AQShga sayohat qilayotgan odamlarni sinchkovroq tekshirishga qaratilgan choralarni 2 yil oldin joriy etishi natijasida maxsus viza olgan bir necha afg'on AQShga kiritilmadi. Maxsus muhojirlik vizasini olgan odamlarga Amerika ular uchun ochiq ekanini, bu yerda ularni qo'llab-quvvatlashlarini bot-bot aytayapmiz. Ammo albatta, matbuotda ba'zilarining mamlakatga kira olmasligi haqidagi xabarlar xavotir va tushunmovchiliklarga sabab bo'lmoqda. Joriy yilda qancha odamning maxsus viza bilan AQShga kelishi Kongress qo'lida. Odil Rozaliyev, Amerika ovozi televiziyasi uchun. 2016-yilda AQSh prezidentligi uchun demokratlar orasidan nomzodlikni Hillary Clintonga boy bergan senator Bernie Sanders yana poygada qatnashishini e'lon qildi. Uning qatorida maydonga chiqqan o'nlab demokratlar iqtisodiyot, ekologiya va sog'liqni saqlash sohalarida progressiv g'oyalarni olg'a surmoqda. Respublikachilar va prezident Tramp nazarida demokratlar sotsializm yo'lidan ketmoqda. Mafkuraviy munozaralar saylov kampaniyasining ajralmas qismi. Kamala Harris, Cory Booker, Elizabeth Warren prezidentlikka demokrat da'vogarlar shtatma-shtat yurib, takliflarini ommaga taqdim etmoqda. G'alaba bizniki bo'ladi. Katta o'zgarishlardan qo'rqmang. Kurashing. Trump is a danger for the future of our country. Vermont shtatidan senator Bernie Sanders o'zini sotsial-demokrat deb tasvirlaydi. Yaqinda poygaga qo'shildi. Maqsadimiz hammaga birdek xizmat qiladigan hukumat va iqtisodiyot yaratish. Demokratlarning iqlim o'zgarishiga qarshi kuchli chora ko'rish da'vatini, boylarga soliqni oshirish va soliqni saqlash tizimini tubdan isloq qilish takliflarini respublikachilar va prezident Tramp tanqid qilmoqda. Qo'shma Shtatlarda sotsialistik sistemani joriy qilaman deb yurganlar bor. Sizlarga va dunyoga yana bir bor aytib qo'yay, Amerika sotsialistik davlat bo'lmaydi. Hech qachon. America will never be a socialist country. Vakillar palatasi spikeri Nensi Pelosiga ko'ra, bugungi demokratik partiya keng qamrovli. Welcome to the Democratic Party. Partiyamiz hech kimning yo'rig'iga yurmaydi. Qotib qolgan monolit tashkilot emasmiz va hech qachon bo'lmaganmiz. Unaqa partiya kimga ham kerak? Demokratlar doimo o'zaro va boshqalar bilan mafkuraviy kurashda bo'lgan, deydi tahlilchi Larry Sabato.
Qiziqchi Will Rogers 1920-yillarda men uyushgan bir siyosiy partiya a'zosi emasman, men demokratman degan ekan. Bu gap aynan demokratik partiyani aks ettiradi. Uning fraksiyalari ko'p, shuning uchun nomzodlar ham rang-barang. Saylovchilar deydi sharhlovchi Elaine Kmark. Prezidentlikka nomzodni ayrim xususiyatlariga qarab ham tanlaydi. Kind of young and aggressive and can nisbatan yosh, agressiv, mamlakat oldidagi muammolarni yechishga qodir bo'lish kerak. Donald Trumpga umuman o'xshamaydigan nomzod bo'ladi. Ammo ko'plab saylovchilar Trumpni mag'lub eta oladigan nomzodni tanlashni ham istaydi. Agar nomzodning qarashlari Bernie Sanders kabi o'ta so'l tarafga oqsa, Trumpga yutqazishi ham hech gap emas. Nazarimda aksar demokrat saylovchilar hayotda ham siyosiy nuqtai nazardan ham ekstremal takliflarga qo'shilmaydi. Siyosiy jihatdan markazchilar, sobiq vitse-prezident Joe Biden va Nyu-York sobiq meri Michael Bloomberg ham poygaga qo'shilishi kutilyapti. Kelasi oylarda bahs-munozara qizishi turgan gap. Jim Malone, Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun. Savdo-sotiq ishlari hozir internetga ko'chgan. Lekin xaridorlar bilan yuzma-yuz qilinadigan savdoning o'z o'rni bor. Mahsulotni maqtab, xaridor e'tiborini torta olish uchun ham iqtidor kerak. Zak Zumshteyn o'z ishiga ijodiy yondashadi. U qoramol kim oshdi savdosini boshqaradiganlardan biri. Uning faoliyati O'zbekiston bozorlaridagi dallollarni eslatadi. 303, sell him $1.32, high, put him on $1.69. Ismim Zek Zumshteyn. Kimosh savdosini o'tkazaman. Chorva mollarini maqtab-maqtab sotaman. My job is to talk up the cattle as they walk in. Mening vazifam jonivor kirib kelishi bilan uning yaxshi tomonlari haqida gapirish. Xaridorlar bilan ishlayman. Men bergan axborotga tayanib, erkin bozor chorvaning asl qiymatini o'zi baholaydi. How pretty you sound. Nutqing yaxshi bo'lsa, senga ishonch paydo bo'ladi. Ko'plab kimoshdi savdosi boshqaruvchilari ishining ustasi emas. Maqsad oldingda turgan mahsulotni eng yaxshi narxda pullash. Gaplar orasida maxsus so'zlarni ishlataman. Nutqim xaridor e'tiborini tortadi. Qani qo'shing, 10 bo'ldi, kim 20 qiladi degan iboralarni qo'llayman. Bu savdoni jonlantiradi. When I was a little kid, bolalik yillarimdan katta bo'lsam, kimoshdi savdosi xodimi bo'laman deb hammaga aytar edim. Bu ish bir umrlik karyerangizga aylanishi mumkin. Oilaviy biznes ocha olganim mening omadim. Chorva mollariga bir nazar bilan qanchaga baholash mumkinligini taxmin qilsa bo'ladi. Qancha go'sht qilishini ham chamalasa bo'ladi. Masalan, mana bu sigirning bahosi $700. Mana bu uzun shoxli sigirni $300 $400 sotish mumkin. Men vositachilik foizidan daromad olaman. Bu yerda har kuni 100 mingdan 200 minggacha pul aylanadi. Kimoshdi savdosi biz uchun juda muhim. Bu xaridorlar 15 bosh qoramol sotib olish uchun kelmaydi. Ularga 200-300 boshli chorva kerak. Auksion boshqaruvchisi mahoratli bo'lsa, bizga ko'proq pul keladi. Mana mening buzoqcham. O'g'lim ham auksion boshqaruvchisi bo'lishini istayman. Unga ko'p narsani o'rgatgan bo'lardim. Menimcha, u bu ishni eplaydi. Dilshod Asadullayev, Amerika ovozi uchun. Ko'rsatuvimizni yakunlar ekamiz, sizga har doimgidek tinchlik, xotirjamlik, sihat-salomatlik va xushxabarlar tilab qolamiz. Eslatib o'taman, kundalik yangiliklar va ular tahlili saytimizda va YouTube kanalimiz hamda Facebook'dagi sahifamizda. Vashingtondan men Navbahor Imomova. Omon bo'ling.